quyidagilar bilan ta'kidlasak bo'ladi. Eng avvalo 2019-yilni 2020-yilni fevral oyi yakunlari bo'yicha yillik inflyatsiya darajasi yilni boshidagi ya'ni 2019-yildagi 15.2%dan 13.5%gacha pasaydi. Agar 2020-yilni o'tgan 2 oyda kuzatilgan inflyatsiya sur'atini 2019-yilni yanvar fevral oyidagi inflyatsiya darajasi bilan solishtiradigan bo'lsak, bu o'tgan yilgi darajalardan 2 baravar pasayganini ko'ramiz. Ya'ni hammalaring diyotlaringda bor, bizning saytimizda e'lon qilgan materiallarda ham bu narsa qayd etilgan. 2019-yilni yanvar fevral oylarida mamlakatimiz iqtisodiyotida 3.1%lik inflyatsiya qayd etilgan edi. Hozir bugungi kunda 2 oylik, ya'ni 20-yilning yanvar fevral oyi natijalari bo'yicha inflyatsiya darajasi 1.4%ni tashkil qildi. Endi yanvar fevral oylarida inflyatsiya darajasini pasayishi qator omillarni birgalikdagi ta'sirlarining natijasi deb izohlashimiz mumkin. Bu nima bilan belgilanadi? Xususan fiskal intizomining oshirilishi. Iqtisodiyotda agar buni raqamlar bilan aytadigan bo'lsak, 2019-yilning 4-choragida 2018-yilning shu mos davriga nisbatan byudjet xarajatlarini o'sishi 50% bandga bu 4-chorakda bu kamaydi. Ya'ni boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, byudjet intizomi, ya'ni byudjet xarajatlarini bu oqilona bu boshqarish borasida prezidentimiz belgilab bergan chora-tadbirlarni o'zini ma'lum bir ijobiy natijalarini beradigan deb bermoqda deb nima deydi baholasak bo'ladi. Ikkinchisi, buni yana nimada ko'rishimiz mumkin? Ya'ni bu fiskal intizomni ortib kuchayib borayotganligini 2020-yilning yanvar fevral oylarida yagona g'azinachilik hisob raqamidagi mablag'lar qoldig'i 2.8 trillion so'mga oshdi. Bu degani byudjet o'zi tushadigan byudjetga daromad sifatida tushadigan pullar o'sha paytda o'zida emas, ma'lum byudjetni kelgusi davr xarajatlari uchun ham mablag'lar to'planishini ko'rsatyapti. Keyingi inflyatsiyaga ta'sir qilgan muhim omillardan biri deb biz iqtisodiyotdagi kredit quyilmalarini qoldig'ini o'sishini mo'tadillashayotganligi. Agar yodlaringda bo'lsa, biz kreditlarni o'sish darajasini yalpi ichki mahsulotni nominal darajasiga mos ravishda o'sishini ta'minlashni o'z oldimizga vazifa qilib qo'ygan edik va o'ylaymizki, 1-yanvar shu 20-yilning yanvar fevral oyidagi kredit qoldiqlarini o'sish darajasi bizni o'sha hisob kitoblarimizga ma'qul tarzda amalga oshmoqda. Ya'ni agar 19-yilning yanvar fevral oyida kredit mablag'larini kredit qoldiqlarini o'sishi 6%dan yuqori bo'lgan bo'lsa, 20-yilda bu 2.5%gacha bu kamaydi. Yoki 4-chorakka qaraganda ham buni o'sish darajasi bu qariyb 2 baravarga sekinlashganligini ko'rsatadi. Yana bir muhim bu kreditlar jarayoniga ta'sir qilgan omillarimizdan biri bu imtiyozli kreditlash tartibini o'zgartirilganligi bilan izohlanadi. Hammalaringizda xabarlaringiz bor, muhtaram prezidentimizning murojaatnomalarida ham, Markaziy bankning pul kredit siyosatini asosiy yo'nalishlarida ham va bir qator hukumatimizning qabul qilgan qarorlarida imtiyozli kreditlash tartibini yangi mexanizmiga o'tish borasida chora-tadbirlar qabul qilingan edi va bugungi kunda biz bu chora-tadbirlarni amaliy ijrosini boshladik. Ya'ni kreditlarni past foizda emas, balkim ajratilgan foizlar bilan
bozor foizidagi o'rtasidagi farqni kompensatsiya qilish qoplab berish tizimiga o'tganligimiz. Yana bir muhim bizning nuqtai nazarimizdan inflyatsiyaga ta'sir qilgan omillardan biri bu valyutani almashuv kursini nisbatan nima deydi muqobillashgani yoki devalvatsiya darajasini sekinlashganligi bilan izohlashimiz mumkin. Endi tarkibiy o'zgarishlarni iqtisodiyotimizda yuz berib amalga oshirilayotgan tarkibiy o'zgarishlarni ham inflyatsiyani pasayishiga qilgan ta'sirini aytmasdan bo'lmaydi. Chunki hammalaringda yodlaringda bor, bizning hayotiy tajribamizdan doimo qish kuz mavsumida mavsumiy xarakterga ega bo'lgan qishloq xo'jalik mahsulotlarimizning narxini oshishi kuzatilgan. Ya'ni kuzni oxiri qishda bu erta bahorda odatda qishloq xo'jalik mahsulotlari kartoshka mevalarni doimo narxini yoz yoki kuzga nisbatan oshganini kuzatganmiz. Va bugungi kunda tegishli o'sha infratuzilmalarni yaratilayotganligi, ya'ni mahsulotlarni saqlash, logistika bu ham o'zini nima deydi, o'zini ta'sirini ko'rsatmoqda. Agar slaydlarimizga e'tibor beradigan bo'lsalaring, yashil rangda bo'yalganlari bu o'tgan 19-yildagi qaraganda 20-yilda inflyatsiyani pasayish darajasiga, narxlarini pasayish darajasiga erishgan mahsulotlar ro'yxati ko'rsatilyapti. Bu yerda eng avvalo bizni ma'lum jihatdan bir nima deydi, xursand qiladigan deb aytsagan bo'ladi holat bu meva sabzavot bu mahsulotlarini narxlarini bu haligi pasayib borayotganligidir. Ya'ni bu bilan aytmoqchi bo'lganim, meva sabzavotlar narxlarini mavsumiy o'zgarishlarning inflyatsiyaga ta'siri o'tgan yillarga nisbatan ancha past bo'ldi. Yana bir muhim qayd etishimiz lozim bo'lgan narsa, non va non mahsulotlarining narxini bozor sharoitlariga moslashishi hisobiga ushbu guruh mahsulotlarining umumiy inflyatsiya darajasidagi hissasi sezilarli darajada pasaydi. Shu bilan birga buni ham bu aytib o'tishimiz kerak, go'sht mahsulotlari narxlarining o'sishi o'tgan yillardagi bo'lgani kabi inflyatsiyani bu oshiruvchi asosiy omillardan biri bo'ldi. Bu ikkita, ya'ni mol, qo'y go'shtini narxlari qariyb 2.3%ga narxlari o'sdi. Ya'ni bu nima bilan izohlanadi? Go'sht mahsulotlariga talab oshib borayotgan sharoitda ichki bozorlarni ushbu mahsulot bilan uzluksiz ta'minlashi, bu ta'minlash masalasi bugungi kunda kompleks yondashuvni talab etmoqda va hukumatimiz tomonidan go'sht mahsulotlarini aholiga yetkazib berishni tashqi kanallar orqali amalga oshirishni yo'lga qo'yilishi, oziqa bazasini kengaytirish borasida hukumatimiz tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar, chorvachilikni keng miqyosda kompleks asosida sanoat usulida rivojlantirish bo'yicha bu tizimda ko'rilayotgan bu chora-tadbirlar biz o'ylaymizki, kelgusida ushbu mahsulotni, ya'ni go'sht mahsulotlarining narxlarini barqarorlashtirishga olib keladi. Endi bevosita monetar omillarni inflyatsiyaga ta'sirini pasaytirish borasida amalga oshirilgan ishlarga to'xtaladigan bo'lsak, men shu narsani bu alohida ta'kidlashni lozim deb hisoblayman. 20-yildan boshlab Markaziy bank banklararo pul bozorida o'zini instrumentlaridan bu foydalanishni boshladi. Hozir yana bitta holatni qayd etmoqchi edim. Agar mumkin bo'lsa oldingi slaydga bu qaytadigan bo'lsak, hali ko'p hollarda bu ommaviy axborot vositalari bu vakillariga shu narsani bu tushuntirib o'tmoqchi edik. Ya'ni kredit quyilmalarini o'sish darajasini pasayganligi to'g'risida men ma'lumot berdim. Bu degani iqtisodiyotga Markaziy bank kredit berish amaliyotini cheklab qo'ydi degan narsa emas. Agar slaytimizga e'tibor beradigan bo'lsalaring, 20-yilda
yanvar fevral oylarida ajratilgan kreditlar o'tgan yilning shu davrida ajratilgan kreditlardan 20%ga o'sgan. Asosiy kredit qoldig'ini o'sish sur'atlarini pasayishi bu kreditlarni qaytuvchanligini oshirish borasida amalga oshirayotgan ishlarimizni natijasi deyishimiz mumkin. Ya'ni agar 19-yilning 2 oyida kreditlarni qaytish darajasi 49%ni tashkil qilgan bo'lsa, ya'ni 15.6 trillion kredit berilib, 7.7 trillion kreditlar qaytgan bo'lsa, 20-yilda bu ko'rsatkich 70%ga, ya'ni 18.6 trillion kredit berilib, 13 trillion kreditlarni qaytishiga erishildi. Bu ham albatta inflyatsiya bir tomondan iqtisodiyotni pul mablag'lariga bo'lgan talabini to'liq qondirish bilan bir vaqtni o'zida inflyatsiyaga ta'sirini nisbatan monetar omillarning ta'sirini nisbatan kamaytirish uchun shart-sharoit yaratdi deb baholaysak bo'ladi. Endi bevosita Markaziy bankni 20-yilda pul bozorida amalga oshirgan inflyatsiyani jidovlash maqsadida amalga oshirgan operatsiyalariga to'xtaladigan bo'lsak, oldingi galdagi ta'kidlab o'tganimizdek, Markaziy bank o'sha o'zini instrumentlardan foydalanishni faollashtirish fazasiga kirdi deb aytishimiz mumkin. Ya'ni yil boshidan boshlab turib biz asosiy foiz stavkamizni 16% darajasida belgilab, +1 + -1% atrofida Markaziy bank o'z operatsiyalarini amalga oshirishini ta'kidlagan edik. Haqiqatan ham bu operatsiyalar nima hisobidan amalga oshirildi deb qaraydigan bo'lsak, biz yanvar fevral oyida ortiqcha likvidlikni o'zimizga jalb qilish maqsadida qisqa muddatli obligatsiyalar va maxsus depozitlar operatsiyalari amalga oshirib, qariyb 3.7 trillion mablag'larni Markaziy bankka jamlashga muvaffaq bo'ldik. Ya'ni bevosita iqtisodiyotda tijorat banklarini ortiqcha profitsitda bo'lgan likvidligidan 1.7 trillion olgan bo'lsak, 2 trillion byudjetni ortiqcha pul mablag'larini o'zimizga jalb qildik. Ya'ni ushbu Markaziy bankni operatsiyalari nimaga qaratilgan deb so'raydigan bo'lsalaring, bu bank tizimida shakllangan tarkibiy profitsitni tartibga solishni bir samarali instrumenti deb atashimiz mumkin. Shu bilan bir qatorda bu tijorat banklarini bizni bank tilida aytganimizda korrespondent shotida turgan pul mablag'larini daromadli instrument sifatida shakllanishiga ham ma'lum bir sharoit yaratmoqda. Ya'ni tijorat banklarini shu paytgacha bo'sh turgan, vaqtincha bo'sh turgan mablag'lari qisqa muddatga bo'lsa ham endi bugungi kunda daromad keltiruvchi aktivga aylanmoqda. Bundan tashqari biz fevral oyidan boshlab turib Markaziy bankni boshqa instrumentlaridan ham keng qo'llana boshladi. Xususan banklarga zarur hollarda qo'shimcha mablag' likvidlik berish doirasida 261 milliard so'mlik swap operatsiyalarini, 53 milliard so'mlik repo operatsiyalarini o'tkazdik. Shu bilan birga qisqa muddatda banklarda ortiqcha bo'lib bo'sh turgan mablag'larini daromad keltirishiga shart-sharoit yaratish va likvidlikni muvozanatlantirish borasida 210 milliard so'mlik overnight depozitlar, ya'ni tijorat banklari o'zidagi ortiqcha pul mablag'ini bir kunga bo'lsa ham bizga depozitga qo'yib, shunga daromad olishiga sharoit yaratdi. Va 110 milliard so'mlik depozit auksionlari o'tkazdik. Ya'ni bu 2 haftaga bo'sh turgan mablag'larini tijorat banklari ya'ni depozitlarga qo'yib, undan daromad olishiga imkoniyat yaratildi. Buni asosiy negizida maqsadida nima yotibdi deganlarda albatta bu haqli savol tug'ilishi mumkin. Buni negizida biz o'zimizni operatsion maqsadimizga erishish, ya'ni pul bozoridagi foiz stavkalarini Markaziy bankni asosiy
foiz stavkalarga muvofiqlashtirish. Men o'ylaymanki, yanvar fevral oylarida amalga oshirgan operatsiyalarimiz o'sha bozor stavkalarini Markaziy bankning asosiy stavkalariga moslashtirish borasida dastlabki bu qadamlardan bo'ldik deb aytishimiz mumkin. Agar yanvar oyida bu pul bozoridagi foiz stavkalari 15.8% tashkil qilgan bo'lsa, fevral oyida 15.2% ga tushdi. Bu albatta bizni o'sha 16%lik asosiy koridorimiz doirasida shakllangan foiz bo'ldi va bu o'zini nima deydi, ijobiy natijasini albatta kelajakda bu shu tarzda ushlab turishga imkon beradi va bo'lg'usida bu pul bozoridagi foizlarning shakllanishi o'zini aksini bevosita iqtisodiyotga, iqtisodiyot subyektlariga ajratilayotgan kreditlarda ham topishiga biz umid qilamiz va asosiy maqsadimiz ham shu narsaga nima deydi, erishishga qaratilgan. Endi hali ta'kidlaganimdek, kredit quyilmalarining o'sh sur'atlari nisbatan pasayishiga qaramasdan kredit bozorining ayrim segmentlarida 2020 yilning yanvar-fevral oylarida ayrim kredit turlarini hajmlarini o'sh kuzatildi. Bu eng avvalo ta'kidlashimiz kerak, xorijiy valyutadagi kreditlarning o'sh sur'ati 3.4% hamda jismoniy shaxslarga, ya'ni bu aholiga milliy valyutada berilayotgan iste'mol va ipoteka kreditlarini 5.2% darajasida haligi nima deydi, o'sishi saqlanib qoldi. Endi iste'mol kreditlari bo'yicha foiz stavkalari hammalaring yaxshi bilasizlar, nisbatan yuqori va lekin shu nisbatan yuqori foiz stavkalariga qaramay ushbu segmentda o'sish ko'rsatkichlari turli xil, biz tahlillarimiz ko'rsatyaptiki, turli xil omillar ta'sirida shakllandi. Jumladan yillar davomida yig'ilib kelgan talabni yuzaga chiqishi, ya'ni o'sha kredit aholini kredit olishidagi qiyinchiliklar, bu o'z-o'zidan hal bo'layotganligi o'sha kreditlarga olishga bo'lgan moyillikni kuchaytirdi. Ikkinchi tomondan moliyaviy savodxonlikni zamonda haligi nima deydi, hali zamon talabi darajasida shakllanmaganligi ham buni bir sababi deb baholash mumkin va ya'ni inflyatsion kutilmalarni ham nisbatan yuqori darajaligi bilan izohlanishi mumkin. Albatta, biz bu holatlarni faqat qayd qilibmasdan uni doimo kuzatib boramiz va kuzatib bormoqdamiz. Kelgusida bu holatlarni moliyaviy barqarorlik bo'yicha xatarlarga olib kelmasligi va iqtisodiyotda qarz yukini, aholini ayniqsa qarz yukini ortib ketmasligi uchun biz tegishli o'zimizni Markaziy bank qonun doirasida belgilangan makroprudensial choralarni amalga oshirib boramiz. Endi bevosita bugungi Markaziy bank boshqaruvining yig'ilishida qabul qilingan bu qarorga bu o'tishda shu narsani qayd etmoqchimanki, bugun boshqaruv tomonidan, ya'ni shu o'tkazilgan oraliq yig'ilishimizda asosiy stavkani muhokamasi juda bu faol tarzda o'tdi deb aytsam ham bu hech bir kam bo'lmaydi, chunki biz bu foiz stavkasini qaysi tomonga harakatga keltiramiz degan savol juda ko'p bu faol muhokama qilindi va biz bugungi qarorimizda ko'pchilik ovoz bilan Markaziy bankning asosiy stavkasini 16% darajasida o'zgarishsiz, keyingi yig'ilishimizgacha o'zgarishsiz qoldirish to'g'risida qaror qabul qildik. Endi ruxsatingiz bilan nimaga asoslanib mazkur qaror
qabul qilindi degan savol sizlarda albatta bu bo'lish tabiiy. Shu qarorimizga asos bo'lgan omillarga birmuncha to'xtalib o'tmoqchiman. Eng avvalo hammalaringizda xabarlaringiz bor. Ya'ni biz inflyatsiyani nima deydi, jilovlash jarayonida bu o'tkazayotgan sa'y harakatlarimiz eng avvalo makroiqtisodiy barqarorlikni ta'minlashga qaratilgan. Ya'ni bizni oldimizda inflyatsiyaga ta'sir qiluvchi mumkin bo'lgan omillar hali saqlanib qolayotganligi bugungi kunda biz bu foiz stavkani o'zgarishsiz qoldirishimizga asos bo'ldi. Eng alohida bu ta'kidlashimiz kerakki, bugungi kundagi shakllangan vaziyat, ya'ni iqtisodiy vaziyat va tashqi iqtisodiy holatlar asosiy foiz stavkamizni kamaytirish borasida biz qilayotgan o'zimizni oldimizga belgilagan maqsadlarni ma'lum bir davrga orqaga surishga bilan to'g'ri keldi va bu slaydimizda ko'rib turganlaringizdek quyida shu eng asosiy yuqorida aytilgan 3 omil bilan izohlanadi. Ya'ni bevosita bu omillarga to'xtaladigan bo'lsak, hammalaringizda xabarlaringiz bor, muhtaram prezidentimiz parlamentga qilgan murojaatlarida ya'ni mamlakatimizda hali iqtisodiyotimizda 37 trillion ortiqligi muvofiqlashtiriladigan, tartibga solinadigan narxlarni saqlanib qolayotganligi, asosiy e'tiborni bundan keyin narxlarni belgilashga emas, balki korxonalar o'rtasida sog'lom raqobatni shakllantirishga qaratishimiz lozimligiga alohida urg'u bergan edilar. Endi agar bu murojaatnomani bu xususiyatidan, bu asosiy urg'u berilgan masaladan kelib chiqadigan bo'lsak, bizni oldimizda turgan eng asosiy vazifa bu bugungacha tartibga solinadigan narxlarni erkinlashtirish orqali hal qilinishi mumkin. Agar biz tarixga nazar qaraydigan bo'lsak, sizlarda bu o'rinli savol tug'ilishi mumkin. Shu tartibga solinadigan asosiy narxlarimiz elektr energiya, gaz, kommunal xo'jalikdagi narxlarni shu bosqichma-bosqich oshirib borsak va yaxshi emasmi degan savol tug'ilishi bu tabiiy. Yoki narxlarni bir marta da bozor sharoitlariga moslashtirish ham masalasi qulayroqmi degan savol bo'lishi mumkin. Hurmatli jurnalistlar, shu o'rinda men Markaziy bankning bu boradagi xulosalariga bu e'tiboringizni qaratmoqchiman. Biz tartibga solinadigan narxlarni to'liq erkinlashtirish ushbu sohalarda bozor tamoyillari asosida narxlarni shakllanish tarafdorimiz. Bu narxlarni oshirib borishdan keskin farq qiladi. Agar mamlakatimizda inflyatsiya darajasini mana bu slaydda qayd etilganda uzoq yillar kesimida tahlil qiladigan bo'lsak, uni shakllantiradigan asosiy omil bu tartibga solinadigan narxlarni har yili muttasil oshirib kelishimiz bo'lgan. So'nggi 15 yilda energiya resurslarining narxlari, kommunal xizmatlar, ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan tovarlar va xizmatlarning tariflari har yili oshib kelgan. Masalan, mana slaydimizda qayd etilgandek, 2006-2010 yilga qaraydigan bo'lsak, har yili o'rtacha elektr energiyaning narxi 17%ga, gazni narxi 44% bo'lsa. Xuddi shunaqa 11-16 yillarga bu qaraydigan bo'lsak, o'sha 17% atrofida elektr energiya, 25% gaz. Va oxirgi 3 yilda ham shu narsalarni biz amalga oshirib kelyapmiz. Demak, bu bizni shunday xulosa qilishga undadiki, agar biz
tartibga solinadigan narxlarni erkinlashtirish jarayonini ortga suradigan bo'lsak, ularni kelgusi yillarda ham ma'lum bir darajada oshib borilishi inflyatsiya darajasiga o'zini bosimini saqlab qoladi degan xulosaga bizni olib keldi. Bu esa o'z navbatida inflyatsiya darajasini target ko'rsatkich, ya'ni 2023-yilga kelib 5%gacha pasaytirish vazifasini ma'lum jihatdan ma'lum bir qiyinchiliklar bilan amalga oshirishga olib keladi. Albatta, tartibga solinadigan narxlarni erkinlashtirishi qisqa muddatlarda inflyatsiya darajasiga ma'lum bir bosim o'tkazib keladi. Lekin o'rta va uzoq muddatli istiqbolda biz bunga aminmiz. Ishlab chiqarish jarayonlarini rivojlantirish, mahsulot va xizmatlar ishlab chiqarish hajmini oshirish, hududlarda elektr va gazga bo'lgan talabni uzluksiz ta'minlash bo'yicha muammolarni hal qilish uchun bu shart-sharoit yaratuvchi muhim omil bo'lib hisoblanadi. Aynan davlat tomonidan narxlar tartibga solinadigan sohalarda raqobat muhitini rivojlantirish, bozor mexanizmlarini joriy qilish va shaffof faoliyat qoidalarini belgilash oxir-oqibatda makroiqtisodiy barqarorlikni ta'minlash, xususan inflyatsiyani pasaytirish uchun ham muhim ahamiyat kasb etadi. Bu choralarni amalga oshirilishi iqtisodiyotni o'zi target ko'rsatkichlariga kelishiga va keyinchalik ham past inflyatsion muhitni shakllanishini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Men bitta holatni alohida ta'kidlashni lozim deb o'ylardim. Tartibga solinadigan narxlar va tariflarni bugungi kundagi bozor narxlaridan past darajada bo'lishi bir tomondan korxonalarni zarar bilan faoliyati natijasida davlat byudjetiga har yili qo'shimcha yuklamalar hosil qilsa, ikkinchi tomondan ushbu tarmoqlarda investitsion jarayonlarni sekinlashtiradi va ushbu tarmoqlarga xorijiy investitsiyalarni kirishiga bir ma'lum bir to'sqinlik ham qiladi va oxir-oqibat tarmoqdagi unumdorlikni bu pasaytiradi. Lekin agar bu ochiqlik bilan aytadigan bo'lsak, biz bozor narxidan kam bu tariflarni to'laganimiz bilan davlat siz bilan bizni byudjetga to'lagan soliqlarimiz hisobidan bu nima deydi? Tafovutni qoplab beryapti. Ya'ni boshqacha qilib aytganda, biz tarifni nisbatan kam to'lab turib, bozor narxidagi to'lovlarni davlat byudjeti orqali amalga oshiryapmiz. O'z navbatida o'sha mablag'larimiz davlat byudjetidan iqtisodiyotni rivojlantirishga, infratuzilmalarimizni rivojlantirishga bu saflanishi mumkin edi. Shu nuqtai nazardan hammalaringizda xabarlaringiz bor, joriy yilda narxlarni erkinlashtirish borasida ma'lum bir o'zgarishlarni amalga oshirish mo'ljallangan. Bu hozir har xil variantda ko'rib chiqilyapti. Eng asosiy maqsad aholiga bo'ladigan aholi daromadlariga bo'ladigan ta'sirini minimallashtirish, ma'lum bir ijtimoiy ko'mak, ijtimoiy qo'llab-quvvatlash dasturlarini qo'llagan holda bu amalga oshirish bo'yicha har xil variantlarda bu ishlarni amalga oshirish bu rejalangan. Endi eng asosisi, biz agar bu sohada narxlarni erkinlashtirishga erishadigan bo'lsak, biz nomonitar omillarni inflyatsiyaga ta'sirini keskin bu qisqartirgan bo'lamiz. Shu sababli ham biz bu birinchi sabab bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi omilga bu qisqacha bo'lsa ham bu to'xtalmoqchi edim. Hammamizga ma'lum, bugun dunyoda keng tarqalayotgan koronavirus bilan bog'liq vaziyat jahon iqtisodiyotiga turli darajada ta'sir ko'rsatishi kutilmoqda. Xalqaro
moliya institutlarining xulosasiga ko'ra, jahon iqtisodiy o'sish sur'atlarini pasayishi, tashqi talab va savdo hajmini qisqarishi hamda ushbu vaziyat bilan bog'liq noaniqliklar 2020-yilning ikkinchi choragidan saqlanib qolishi kutilmoqda. Endi o'z-o'zidan o'rinli savol tug'iladi. Mana xalqaro valyuta jamg'armasining ijrochi direktori Kristina Georgievna ham ta'kidlab o'tdi. Agar Xitoyda dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra ta'siri iqtisodiy o'sishni 0.4% ga pasaytiradigan bo'lsa, bu jahon iqtisodiyotiga 0.1% pasayishini bu olib keladi degan xulosalar bor edi. Bugun ertalab ommaviy axborot vositalarida chiqqan ma'lumotlarga ko'ra, agar shu holatda saqlanib qoladigan bo'lsa, koronavirusdagi ta'siri iqtisodiyotga 2020-yilda iqtisodiy o'sishni 2019-yil darajasida bo'lib qolish ham ehtimoli bor degan savol bu masala ko'tarildi. O'z-o'zidan men bu fikrlarni, bu xulosalarni aytishimdan maqsad bu holat global iqtisodiyotda sodir bo'layotgan bu holat albatta bizni iqtisodiyotimizga ham ma'lum jaradada o'zini ta'sirini o'tkazishi mumkin. Bu avvalo tashqi iqtisodiy faoliyat ko'rsatkichlarimizda o'z aksini topadi. Xitoy va koronavirus tarqalayotgan boshqa davlatlar biz bilan bevosita savdo hamkorliklarimizdan hisoblanadi. Ya'ni o'z-o'zidan ulardagi iqtisodiy o'sishni pasayishi import bo'yicha uskunalar, tovarlarni kirib kelishini sekinlashishiga, transport aloqalarini kamayishiga, inson resurslarini harakatlarini cheklanishiga va shu orqali ichki narxlarga ma'lum bir o'zini ta'sirini o'tkazishi mumkin. Agar bevosita Xitoyga to'xtaladigan bo'lsak, hammalaring juda yaxshi bilasizlar, Xitoy bilan bizni tashqi biz O'zbekistonning tashqi iqtisodiy aloqalarida Xitoy muhim o'rin egallaydi. Qariyb 18% dan yuqori tashqi iqtisodiy aloqalarimiz bevosita Xitoy bilan bog'liq. Agar slaydga e'tibor beradigan bo'lsalaring, biz buni doimo nazoratda, doimo tahlilda ushlab boryapmiz. Lekin bizni o'rganishlarimiz, bizni kuzatishlarimiz shu narsadan dalolat beryaptiki, bu ta'sir bir martalik, qisqa muddatli ahamiyat kasb etadi. Biz buni nima bilan izohlaymiz degan, siz nima bilan buni izohlaysiz degan savol tug'iladigan bo'lsa, eng avvalo ichki ishlab chiqaruvchilar va tadbirkorlar joriy vaziyatga tez moslashishadi. Ikkinchisi, ular tovarlar va xizmatlar import geografiyasini o'zgartirish borasida ma'lum bir ishlarni amalga oshiradi va o'z-o'zidan ichki ishlab chiqarishimizdagi, ichki bozorimizdagi raqobat muhitini kuchayish ham bu global iqtisodiyotdagi o'zgarishlarni, ya'ni koronavirus ta'sirida bo'layotgan o'zgarishlarni narxlar darajasiga ta'sirini minimallashtirishga shart-sharoit yaratadi. Va uchinchi, bizni stavkani o'zgartirmasdan qolishimizga omil bo'lgan sabablardan biri bu byudjet xarajatlarini mavsumiy xarakterga egaligi. Haqiqatan ham men yuqorida ta'kidlagan raqamlar o'z-o'zidan ko'rsatibdiki, byudjet xarajatlarida ma'lum jihatdan fiskal intizomni bu mustahkamlanayotgani, kuzatilayotgani bilan birgalikda bizda bir narsa aniqki, byudjetni o'zi tashkil topishi nuqtai nazaridan asosiy byudjet xarajatlari bu ikkinchi yarim yillikda amalga oshiriladi. Bu ikkinchi yarim yillikda byudjet xarajatlarini amalga oshirilishi o'z-o'zidan ma'lum jihatdan bizni monetar ko'rsatkichlarimizga o'zini ta'sirini o'tkazishi mumkin va xullas shu uchta asosiy faktorlarni hozirgi kundagi sezilarli omil bo'lib qolayotganligi bizni
asosiy foiz stavkamizni 16%da saqlab qolishga asos bo'ldi deb so'zimni yakunlamoqchiman. Bu bevosita o'sha bugungi Markaziy bankni boshqaruv qarori bo'yicha tegishli bo'lgan xulosamiz. Rahmat. Endi savollar bo'lsa marhamat. Marhamat. Chunki hali slaydda men e'tibor bermadim, ko'rsatishdimi yo'qmi? 2 oy biz uchun qisqa davr, lekin bizdagi makroiqtisodiy modellashtirish bugungi holatdagi ko'rsatkichlarimiz ham, ya'ni kreditlardagi, byudjetdagi birinchi chorakda yalpi ichki mahsulotning o'sish darajasini 5-10.6% darajasida bo'lishini dastlabki nima deydi prognozlarimiz ko'rsatmoqda. Ya'ni bu bilan biz aytmoqchi bo'lgan narsamiz, ma'lum jihatdan monetar va fiskal borasidagi siyosat qat'iylashtirilishi yalpi ichki mahsulotni o'sishiga unday salbiy ta'sir ko'rsatayotgani yo'q degan xulosani aytmoqchiman. Ya'ni bu bilan biz o'sha yalpi ichki mahsulotni o'sish borasidagi prognoz ko'rsatkichlari ramkasida saqlanib qolyapti. Marhamat. Всем понятно было, на узбекском отвечу, это с вашего позволения. Хаккаттана рождан еткен мамлекатларны, марказий банклары 3 март күні оша G7-лік дейміз, ошаны малия вазирлары ва марказий банклары бу барада, ма дейді, телефон арқалы телеконференция өткәлшіп, жуда көп дәвләтлер, рождан davlatlar o'zini qayta moliyalash stavkasini yo asosiy stavkalarini bu pasaytirishni boshlashdi. Buning ortidan rivojlangan davlatlar, rivojlanayotgan davlatlar markaziy banklari ham foizlarni pasaytirish tomonga ko'rib chiqishi kutilmoqda. Bu eng avvalo o'sha markaziy banklar jahon iqtisodiyotini, global iqtisodiyotini o'sishini sekinlashidan mahalliy ishlab chiqarilgan mahsulotlarga tashqi talabni pasayishidan xavotirga tushganliklari bilan izohlanadi. Bu tabiiy holat, chunki rivojlangan mamlakatlarda iqtisodiyotlarni tashqi talab bilan kuchli bog'langan. Ya'ni eksport operatsiyalari, import operatsiyalari bilan kuchli bog'langan. Ular xalqaro qo'shilgan qiymat yaratish zanjirida mustahkam o'rin egallagan. Bu mamlakatlar iqtisodiyotda narxlar to'liq bozor sharoiti asosida nima deydi, shakllangan
va u davlatlar iqtisodiyotini ichki va tashqi raqobat muhiti, raqobat qonunlari boshqaradi. Bizda esa holat aksincha. Hozir savolda qayd etib o'tilgan monetizatsiya darajasi bu men aytib o'tishim kerakki, bir kunda bo'ladigan holat emas. 40% ga chiqarish degani bu nima degani? Iqtisodiyotga agar unday oddiy jaydari tilda tushuntiradigan bo'lsak, iqtisodiyotga qarab 3 barobar ko'p pul mablag'ini chiqarish degani. Iqtisodiyotga bizni iqtisodiy sharoitimizda pul mablag'ini 3 marta ko'p chiqarish deganimiz bu o'zidan qanaqa bir nima deydi? Juda bir kulfat, katastrofa desak endi fojiali holatlarga olib kelishi mumkin. Bu eng asosiy bir narsani biz unutmasligimiz kerak. Bu albatta hammamizga xos bo'lgan narsa. Biz uzoqdagi rivojlangan davlatlarni ko'rsatkichlarini ko'rib, ularni nima deydi? Nega biz erishmadik? Buning uchun iqtisodiy zamin, iqtisodiy nima deydi, rivojlanish bilan sekin-sekin boriladi. Bir kunda biz u ko'rsatkichga erishish mumkin, lekin bu iqtisodiyotga hech narsa bermaydi. Faqat o'zini salbiy ko'rsatkichlarini dan boshqa hech narsa bermaydi. Endi men bu masalani ko'p marta bu ta'kidlaganman sizlar bilan uchrashuvda. Biz raqobatli iqtisodiyotni endi quryapmiz. Ya'ni boshqacha aytadigan bo'lsam, 20-30 yil oldin qilishimiz kerak bo'lgan ishlarni oxirgi 2-3 yilda biz bajaryapmiz. Hali raqobat muhiti shakllanmagan, raqobat muhitini to'liq shakllantirmasdan turib, biz boshqa davlatlar qilgan iqtisodiy nima deydi choralarda qilgan amallarni o'zimizda takrorlaydigan bo'lsak, bu bizga teskari natijalarni olib kelishi mumkin. Rahmat. Средняя ставка, кредитная ставка по суммовой ставке составляет размер 10%. Очень дорогие у вас кредиты для предпринимателей и отсутствие длинного денег повышает себестоимость производства и услуг. Делать место продукции или конкуренты, что повышает безработицу, является контрпродуктивной экономикой. А почему Центробанк не включает создание рабочих мест как основной приоритет своей монетарной политики? Основной приоритет нашей монетарной политики – это удержание инфляции. Конечно, майли өзбекчеге кылган болсак, биздин монетар саясатыбызда алып турган эң асосий вазифа – бу инфляция жараёндарын секиллендириш аркылы макроиктисадий barqarorlikni ta'minlash va u orqali uzoq muddatli iqtisodiy o'sishga sharoit yaratish bilan belgilanadi. Endi bevosita hozir siz bergan savolga to'xtaladigan bo'lsak, agar men adashmasam, oldingi press konferensiyamizda ham siz savol bergan edingiz, nima uchun juda ko'p miqdorda imtiyozli kreditlar berish orqali bozordagi kredit munosabatini buzishga olib kelyapmiz. Markaziy bankda roli yo'q degandek qilgan. Bizning markaziy bankimizning pul kredit siyosatini tub mohiyati, bugungi kundagi inflyatsiyani ta'kidlashga o'tishni tub mohiyati bozorda kreditni o'sishini cheklash emas. Balki bozorda pul bozorida haqiqiy pulni narxini belgilash. Ya'ni men hali aytib o'tgan narsalar foiz stavkasini, pul bozoridagi foiz stavkasini markaziy bankning asosiy foiz stavkasiga yaqinlashtirishimiz kelgusida kreditlar bo'yicha ham foiz stavkalarini pasayishiga zamin bo'ladi. Siz ta'kidlagan 25% dan yuqori foiz stavkasi haqiqatan ham bu yanvar fevral oylarida kuzatildi. Bu asosan aholiga berilgan iste'mol kreditlari, bevosita avtokreditlar hajmini keskin oshishi bilan belgilanadi. Men aytishim bu bilishlaringiz aytishim kerak, yanvar fevral oylarida qariyb 1.1 trillion so'mlik
aholiga avtokreditlar berilgan. Hali ta'kidlab o'tganimdek, eng kreditlar bo'yicha o'sish kuzatilgan segment bu bevosita aholiga ajratilgan kreditlar segmenti bo'ldi. Albatta, siz qo'ygan masala, siz ko'p savolingizda ko'tarilgan narsa bizni doimiy e'tiborimizda turibdi. Biz eng avvalo makroiqtisodiy barqarorlikka sharoit yaratish orqali kelgusida qo'shimcha ish o'rinlari va biznesni rivojlantirish uchun sharoit yaratgan bo'lamiz. Rahmat. Rahmat. Динар Зиев, Спутус, если позволите, несколько вопросов касательно торговой комиссии, комиссии с торговых точек. Не приведет ли комиссии к повышению цен? Если нет, то почему? И не приведет ли это к тому, что торговые точки начнут предпочитать наличку и скрывать терминалы или говорить, что они не работают? Спасибо. Бу масалада биз айтишимиз керакки, бутун дунёда тўлов kartochkalar bilan bo'ladigan savdo-sotiqda o'sha pul tushadigan tashkilotlar 1%dan 3%gacha komissiya to'laydi. Ikkinchi tomoni. Agar bu hozir siz savolda ko'taradigan masalada qilib turib, bu to'lovlardan, naqd pulsiz to'lovlardan qochish deb qaraydigan bo'lsak, yo'q, bizdagi tahlillar butun xalqaro iqtisodiyotdagi to'lov kartalarini rivojlanishi bu narsadan xalaq bu dalolat bermaydi. Chunki biz ikkinchi chorani ham qo'llaganmiz. Bundan keyin shu paytgacha bizda bu endi iqtisodiyotdagi nima deydi, o'zimiz yaratgan nomutanosibliklarni mevasi desak ham bo'ladi. Biz inkassatsiya xarajatlari uchun shu paytgacha nima deydi, komissiya olmaganmiz. Hozir bu bilan birgalikda inkassatsiya xarajatlariga ham o'sha pulni topshiruvchi tashkilotlar nima deydi, komissiya to'laydigan bo'ldi. Shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, naqdsiz tushumlar va naqd puldagi tushumlarni o'zini obrotiga kiritish bilan bog'liq komissiyalar qarib bir xil va bu o'z-o'zidan birining ikkinchisiga oqib ketishiga sharoit yaratmaydi va ikkinchi tomondan bu komissiya u nima deydi, to'lov tizimini yanada rivojlantirish uchun asos bo'ladi. Agar biz komissiya olmaydigan bo'lsak, banklarni majbur qilishimiz kerak naqd pulsiz to'lovligi bu tizimni rivojlantirdi. Ularda bu sohaga qiziqish bo'lmaydi, bu sohaga harakat bo'lmaydi. Shuning uchun ham biz bu komissiyani kiritdik. Agar e'tibor berilgan bo'lsalaring, xalqaro to'lov kartochkalari, Visa, Mastercard ham hozir O'zbekistondagi xohlagan nima deydi, savdo shoxobchasiga Humo to'lov terminalida to'lov sifatida ishlatilishi mumkin. To'lov sifatida ishlatilishi mumkin. Lekin butun dunyoda xalqaro Visa kartalari bo'yicha 2.5-3% o'sha pul tushgan tashkilot to'laydi. Biz qariyb 6 oy davomida bu borada uzoq muzokaralar olib borib, xalqaro to'lov kartochkalari bo'yicha komissiya to'lovlarini O'zbekiston uchun eksklyuziv shartda 1% sifatida nima deydi, to'lashini belgiladik. Va bizni tahlillarimiz, bizni o'rganishlarimiz bu naqdsiz pul obrotidan naqd pul obrotiga o'tib ketishga biron bir sharoit yaratmaydi. Rahmat. Bu bo'yicha kim bizdan bir ikki fikrlar chiqqan, Andijon viloyati hokimligi va
Markazi Bank rahbariyati o'rtasida har bir oila tadbirkor davlat dasturiga ajratib berilgan bo'yicha qanaqa bir nizolar kelib chiqa bo'lsa bir fikrlar chiqadiki, bu bo'yicha bir aniqlik kiritmagan ham Markazi Bank ham ajratib hokimligidan aniqlik kiritmagan ekan mish-mishlar tarzida shu bo'yicha bir aniqlik kirita bo'lsangiz, bu birinchi savolim. Ikkinchisi, aynan qaysi viloyatlarda maqsadsiz ishlatgan aynan ajratayotgan kreditlar 2009-yil holati bo'yicha. Rahmat. Agar shu savol qiziq bo'ladigan bo'lsa, bu endi tarix, odatda tarixni birovni yaxshi birovni yomon deyishmi. Men bir imtiyozli kredit bor joyda albatta ma'lum bir nuqtai nazardan korrupsiya elementlari bo'ladi. Bevosita hozir siz ta'kidlagan Andijon viloyatidagi holat bo'yicha shuni aytishim mumkinki, u yerda juda yirik miqdorda qoramol sotib olishga kreditlar ajratilgan. Markaziy bankning tahlillari viloyatdagi shuncha qoramol kirib kelmaganligini bu ko'rsatdi. Va oxir oqibatda biz o'sha nima deydi? Bergan kreditlarimiz ichki bozorda qoramollarni aylantirishga emas, balki chetdan qoramol olib naslli qoramol olib kelishga yo'naltirishini talab qilganmiz va bunga erishdik. Endi qaysi viloyatlarda ko'p, qaysi viloyatlarda kam deydigan bo'lsak, men hali hozir aytganimdek, imtiyozli kredit bor joyda albatta maqsadsiz ishlatishga moyillik juda kuchli bo'ladi. Ya'ni o'sha kredit hech qanday bir garovsiz, biron bir shartsiz berilgan kreditlarni o'zini ma'lum bir nima deydi, ijtimoiy maqsadlarini nima deymiz, turmushi bilan bog'liq xarajatlarni nima deydi, yengillashtirishga sarflashga bo'lgan moyilliklar kuchayadi. Bu holat bo'yicha bizda doimiy monitoring bor, doimo kuzatib boramiz. Bu viloyatda ko'p, bu viloyatda kam deyishimiz sal noo'rin bo'ladi. Hamma joyda bor bu narsa. Lekin biz eng asosisi o'shani vaqtida nima deydi, maqsadli ishlatgan, ishlab maqsadsiz ishlatilgan kreditlar bo'yicha tegishli choralarni ko'rib, uni qaytishini muddatidan oldin qaytishiga erishmoqdamiz. Rahmat. Rahmat. Agar savollaringiz bo'lmasa, yana men bir narsaga bu to'xtalmoqchi edim, sizlar bilan bu adiga savol bo'laveradi. Nima deydi? Sizlarning e'tiborlaringizni qaratmoqchi bo'lgan bir narsa, oxirgi paytda ommaviy axborot vositalarida, bevosita shu internet tarmoqlarida Markaziy bankni nima deymiz? Investitsiya inflyatsion targ'itlash rejimi doirasida bu rejim inflyatsiyani pasaytira olish imkoniyatlari, uni iqtisodiy o'sishga ta'siri to'g'risida juda ko'p fikrlar, juda ko'p maqolalar chop etilmoqda. Men bir narsani ochiq sizlarga aytishim kerak. Biz har bir sizlarni chiqishlaringizdan o'zimizga ma'lum bir oziqa olamiz. Oziqa olamiz qaysi ma'noda? To'g'ri tanqid bo'lsa uni o'zgartirishga harakat qilamiz. Ikkinchi tomondan agar noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa ma'lum jihatdan. Demak, bu bizga, biz sizga o'zimizning maqsadimizni yetkaza olmaganligimizdan dalolat beradi. Biz har bir, ya'ni aytmoqchi bo'lgan messejim xulosam shuki, har bir ommaviy axborot vositasida e'lon qilingan material, maqola biz uchun bir ishlash jarayonimizda ma'lum bir nima deydi, o'zini albatta izini, ta'sirini qoldiradi. Endi ko'p hollarda shunaqa narsa chiqyapti. Endi men bunga narsaga e'tibor qaratmagandim. Bugun fursatdan foydalanib, ya'ni ko'p hollarda inflyatsiyani targ'itlash rejimi iqtisodiy o'sishga salbiy ta'sir qiladi degan maqolalar ham chop etilmoqda. Bu meni nafaqat shaxsiy fikrim, bu sohadagi juda ko'p biz nima deydi, shu yo'nalishga o'tgan Markaziy bank rahbarlari bilan norasmiy uchrashuvlarda muhokama qilib shunaqa xulosaga keldikki, inflyatsiya, hech bir davlatda yuqori inflyatsiya iqtisodiy o'sishga mustahkam poydevor yarata olmaydi.
iqtisodiy o'sishga mustahkam poydevor yarata olmagandan keyin ham bu davlatlar inflyatsiyani targetlash rejimiga o'tgan. Va o'z-o'zidan inflyatsiyani targetlash rejimi, ya'ni inflyatsiyani past darajada bo'lishi kelgusida iqtisodiy o'sishga ma'lum bir zamin yaratadi. Ya'ni boshqacha so'zlar bilan yana aytadigan bo'lsak, biz hali men bu o'zim so'zimda ham shu narsaga ko'proq urg'u berdim. Inflyatsiyani targetlash rejimi orqali kreditlar ajratishni cheklashmas maqsadimiz. Kreditlar qanchalik ko'p ajratilib, qanchalik belgilangan muddatida qaytsa, bu iqtisodiy o'sishni zambil. Bizning asosiy maqsadimiz o'sha kreditlardagi foiz stavkasini bozor tamoyillarida shakllanishi uchun sharoit yaratish. Mana hozir juda ko'p holatda savol ham berasizlar. Nima uchun bank yuqori foizda kredit beryapti deb? A markaziy bank moliyaviy regulator sifatida sen kam foizda kredit ber deb biz ayta olmaymiz. Faqat uni kam foizda kredit berishi uchun iqtisodiy sharoit yaratishimiz kerak. Haligi aytib o'tgan raqamlarim nima deydi? Biz tijorat banklarini bo'sh turgan resurslariga pul to'layotganimiz bu ularning ma'lum xarajatlarini kamaytirib ularga nima deydi? Hozir kredit hisobidan asosiy olayotgan daromadlarini kamaytirishga, bu yoqdan daromad olib, u yoqdagi daromadini kamaytirishga xizmat qiladi. Bu o'z-o'zidan foizlarni ham pasaytirishga olib keladi. Ya'ni maqsadimiz biz tijorat banklarini foizlari bizni asosiy stavkamizga muqobil ravishda harakat qilishiga erish hisoblanadi. Va bundan tashqari yana ayrim fikrlar bo'lyapti. Buni ham ta'kidlashim kerak. Yaqinda o'qib turib, o'zim ham hayron qoldim. Balkim u jurnalistimizda bu bo'yicha xabarlar yo'qdir. Masalan, Humo tizimini Markaziy bank majburan kiritayapti yoki boshqa deb turib, bu bo'yicha men ochiq gap o'zimni fikrimni sizlarga yetkazishim kerak. Agar biz Humo tizimini yaratmaydigan bo'lsak, bitta monopol nima deydi? Chakana to'lovlar tizimida qolgan bo'lardi. Bizni Humo tizimidan yaratishdan maqsadimiz eng avvalo bozorda raqobat muhitini yaratish. Birinchisi, ya'ni aholiga ko'rsatilayotgan haliga aytilgan plastik kartochkalar va boshqa informatsion texnologiya asosida ko'rsatilayotgan xizmatlar narxini pasaytirish, sifatini oshirish. Ikkinchi bir muhim tomoni, buni men bu bizda aybimiz hech qachon aytmaganman. Agar biz shu tizimni yaratmaganimizda edi, har qaysi bank o'zini tizimini yaratishga majbur bo'lardi. Biz bu tizimni yaratib, hamma tijorat banklari uchun yagona fundament yaratdik. Poydevor yaratib berdik. Bu yoqqa endi ular xilma-xil chakana to'lov bilan bog'liq chakana xizmatlarini rivojlantirish uchun biz poydevorni qilib berdik. Buni har qaysi bank o'zicha qila olmas edi. Bir-biriga bog'liqligi kuchaydi. Endi bunga biz sharoit yaratdik. Mana ko'ryapsizlar, xilma-xil bank xizmatlari, chakana bank xizmatlari vujudga kelyapti, paydo bo'lyapti. Asosiy maqsadimiz shu. Marhamat, savollar bo'lsa. Rahmat. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, muhtaram prezidentimiz sizga o'sha 3 yil oldin bank tizimini isloq qilish, ya'ni strategik rivojlanish, kelajakda rivojlanish strategiyasini ishlab chiqishni oldimizga vazifa qilib qo'ygandi. Hozir bu borada men ochiq aytishim kerak, juda ko'p xalqaro moliya institutlari bilan ishladik. Boshqa qo'shni davlatlarimiz, bir nima deymiz, sobiq ittifoqda bo'lgan davlatlarni bu boradagi tajribasini o'rganib, biz o'zimizga xos
O'zbekistonning bugungi sharoitidan kelib chiqqan holda bank tizimini rivojlantirish strategiyasini ishlab chiqish ishlarini yakunladi. Bu degani gap o'zimizga xos emas. Men buni salihib gapirdim. Bu bozor tamoyillariga xos boshqa davlatlarda yo'l qo'yilgan xatolarni, kamchiliklarni kamaytirgan holda amalga oshirish. Endi nimada ko'rasiz deydigan bo'lsangiz, men O'zbekiston iqtisodiyotini davlatni ijtimoiy va iqtisodiy siyosatini aholiga hamma joyda yetkazish bilan bog'liq bo'lgan 2-3 ta yirik tijorat, davlat ulushi bo'lgan tijorat banklarida va butun tadbirkorlik subyektlariga keng miqyosda bank xizmatlari ko'rsatadigan xususiy banklarda ko'raman. Ya'ni boshqacha so'z bilan aytadigan bo'lsak, bugungi kundagi bank tizimidagi davlatning ulushini biz bosqichma-bosqich qisqartirish choralarini ko'ramiz. Qisqartirish chora deganda juda ko'p hollarda shu narsa ham takrorlaydi, bozorga olib chiqish sotish emas. Biz u davlat ulushini bank tizimiga yangi mahsulot, yangilik, yangi o'zgarish, jahon tajribasiga xos bo'lgan xizmat turlarini boshqarish tizimini olib kiradigan strategik ahamiyatga ega bo'lgan investorlarga sotish maqsadida nima deydi, xususiylashtirish jarayonlarini amalga oshirishni bu ko'ramiz. Xuddi shu tarzda rivojlantirish bizni oldimizda turgan asosiy maqsad. Bu albatta bir kunda bo'lmaydi. Bu ma'lum bir o'rta muddatni tashkil qiladi. Bu ishga mana agar e'tibor bergan bo'lsangiz, yurt boshimizda bir nechta qarorlari qabul qilindi. Biz qariyb 1 yildan beri juda chuqur kirishganmiz va o'ylaymanki, yaqin kunlarda bu bo'yicha muhtaram prezidentimizni tegishli farmonlari u kishini bu jarayonni amalga oshirish bo'yicha bizga belgilab beradigan yo'l xaritasi imzolanishini kutyapmiz. Rahmat. Marhamat. Agar savol bo'lmaydigan bo'lsa, hammalaringizga minnatdorchilik bildirib, ki marhamat. Мы здесь никакие, ну так сказать, ограничительные меры не будем принимать, только мы это усилим макропруденциальные надзорные меры, которые в дальнейшем позволят банкам автоматически снизить этот, ну, свои, так сказать, стремление к увеличению автокредитов. Поскольку сейчас, когда те банки, которые усиленно занимаются автокредитованием, они сами пока не осознают, какие риски их ждут в будущем. Поскольку автокредиты очень рискованные кредиты, которые связаны, поскольку залогом обеспечения является тот же автомобиль, который куплен за счет кредита. И его, так сказать, стоимостная оценка с каждым днем по мере использования очень сильно уменьшается. В этой связи наши макропруденциальные меры позволят нам в определенной степени стабилизировать этот рынок. Рахмат. Men majburiy raqobat hech qachon bo'lmaydi. Raqobat biz qo'shimcha o'sha xizmat turini yaratish orqali bo'ladi. Biz xizmat turini yaratdik. Undan foydalanish asta-sekin amalga oshadi. Endi bevosita majburiy degan so'zingizga to'xtaladigan bo'lsak, biz
Bu borada byudjet tashkilotlari, boshqalar davlat tizimidagini ma'lum haligi nima deydi daromadlarini o'sha xumo kartasi orqali to'lash tizimi bo'yicha ishlayapmiz. Buni majbur qilish deb aytishimizga noo'rin bo'ladi, chunki dunyodagi juda ko'p davlatlarda o'zini eng avvalo biz o'zimizni fuqarolarimizni mablag'larini, to'lovlarini amalga oshirishdagi nima deydi erkinliklarini imkoniyatlarini ta'minlash maqsadida bu tizimni joriy qilganmiz. Masalan, Rossiyada MIR tizimi. Bu ham Markaziy bank tomonidan tashkil qilingan tizim. 64% daromadlar MIR tizimi orqali aylanadi. Buni buni majburlash deb atashimizni o'zi bu to'g'ri, chunki hali men aytib o'tdim, moliyaviy savodxonligimiz oshib borgan sari odamlarimiz qancha ko'p kartochka bo'lsa, hammasidan olishga intiladi. Chunki bu to'lov tizimi nima deydi inson omiliga texnikaga ko'proq bog'liq bo'lgan narsa. Moliyaviy savodxonligimiz oshgan sari plastik kartochkalardan xilma-xil plastik kartochkalarga bo'lgan ehtiyojimiz oshib boraveradi. Shu nuqtai nazardan buni majburlash deb baholash, majburlat deb aytishimiz meni nazarimda birmuncha noo'rin hisoblanadi. Tak, rahmat. Yana kimda savol bor? Agar savol bo'lmaydigan bo'lsa, hammalaringizga men o'zim nomimdan Markaziy bank nomidan minnatdorchiligimizni bildiramiz. Men o'ylaymanki, bugungi juda qisqa matbuot anjumanida biz qisqacha bo'lsa ham o'zimizni qarashlarimizni, o'zimizni kutilmalarimizni sizlar orqali, sizlarga, sizlar orqali xalqimizga yetkazishga harakat qildik va doimiy ravishda shu aloqalarni amalga oshirib boramiz. Hammalaringizga rahmat, sog' bo'linglar.